Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Aziz birodarlar, Ramazonning boshlanishligi haqida va ro'zani qachon tutamiz, shu borasida odamlarning o'rtasida juda bir katta masalaga ko'tarilayotgan bir muammoga aylanayotgan bir masala bor. U masala qachon ro'za boshlanadi? Ya'ni bugun ro'za tutamizmi yoki ertagami? Albatta, Turkiy diyorlarda ertaga, ya'ni 19 fevral kuni ro'za tutamiz, ammo bugun kechqurun inshaalloh taroveh namozini o'qiymiz. Endi o'sha aytayotgan masalamizni kitobga soladigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Sumu li ru'yatihi va aftiru li ru'yatihi." Ramazonni ro'zasini tutganda oyni ko'rib tutinglar va og'iz ochayotganda oyni ko'rib og'iz ochinglar degan hadis bor. Albatta, buni ko'rdimi yoki ko'rmadimi, bu masala, bu oddiy bir yengil masala emas ekan. Aziz birodarlar, oyni ko'rishlik bu kun kabi emas. Bu kun kabi emas. Ya'ni kun bu katta narsa. Oy, birinchi kundagi oy juda kichkina bo'ladi va ozgina bir vaqt miqdorda, ya'ni ozgina bir vaqt, 10 daqiqa yoki 15 daqiqa chiqib, qaytib u oy yo'qolib ketadi. Va shuningdek, yana bitta narsa, bir yerda oy ko'rinsa, ikkinchi yerda ham ko'rinishligi bu zarur narsa ham emas. Masalan, bizda kun chiqdi. Masalan, kunga soladigan bo'lsak, qiyos qiladigan bo'lsak, kun hozir bizda kun chiqayotgan bo'lsa, boshqa bir mamlakatlarda kechqurun-ku. Demak, bir diyorda, bir mamlakatda kun chiqdi degani, ikkinchi mamlakatda kun chiqdi degani emas. Shuning uchun bu masala o'zi haqiqatdan bu qiyinroq masala. Sababi kun kichkina narsa ekan va ko'rinishi qiyin ekan va undan ham muhimroq bir masala shuki, bu muammo, ya'ni ro'zani ba'zi bir diyorlarda, ba'zi bir mamlakatlarda erta tutib, ba'zi bir mamlakatlarda kech tutishlik, bu bizni davrimizda emas, sahobalarning davrida ham bo'lgan masala. Dalil Sahih Muslimda keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ikkita ulug' sahobasi, Muaviya bin Abi Sufyan, Abdulloh ibn Abbos. Abdulloh ibn Abbos Madinada, Muaviya Shomda. Shomda Muaviya radhiyallohu anhu hukm berdi, ro'za tutasizlar deb. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu payg'ambarimizning hadisiga binoan nima deb aytdi? Yo'q, tutmaysizlar. Ya'ni ikkita Shom bilan Madina Munavvarani o'rtasi juda yaqin. Lekin Shom bilan Madinani o'rtasida bir kun farq qilyapti. Demak, biz bilan boshqa mamlakatdagi odamlarning ro'zasini o'rtasida farq bo'lsa, bu narsa sizni muammoga solmasin. Va qo'shimcha shuki, aziz birodarlar, biz ro'za tutamiz. Albatta Qur'on hadisga muvofiq va shuningdek olimlarimizning fatvosiga ham qaraylik. Albatta ular Allohdan qo'rqgan insonlar. Sababi ertaga xato fatvo bersa ham qiyomat kuni javob berishga to'g'ri keladi. Shuning uchun azizlar, o'zimizni hijolatchilikka solmasdan va odamlarning o'rtasida ham bir ikkita ixtilofiy fikrlarni solmasdan, kim qaysi yerda yashayotgan bo'lsa, o'sha yerni fatvosi bilan ro'za tutib ketaveradi va o'sha yerni fatvosi bilan taroveh namozini o'qib ketaveradi. Alloh taolo barchalarimizni sirotul mustaqimda sobit qadam qilsin va Alloh subhanahu va taolo yomon fikrlardan, yomon so'zlardan barchalarimizni saqlagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.